Har bir insonda orzusi bor. Yaxshi niyatda sifatli va chiroyli bo'ladigan qo'ylardan bo'lsa olib boqardim degan ukalarimizga mana shu videoni yuborib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek us kanali ashaddiy obunachilar. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekslar oldida ko'pchilikni talablarga binoan Tojikistonning Tozzaq hisori Simjun paroda qo'zi-qo'chqonlaridan 200 bosh yetib keldi azizlar. Bugungi video roligimizda mana shu qo'ylarimizning nahnavolari, yeb ichishlari qanday? Shular haqida sizlarga batafsil va to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, chorvador akalarimizga, mana shunday qo'zilarni izlab yurgan akalarimizga yuborib qo'yishdi. Unutmanglar azizlar. Bo'lmasam ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni boshladik azizlar. Siz izlagan, siz oqtargan qo'zilarimiz, ya'ni 4 oylik, 5 oylik qo'zilarimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekslar oldiga yetib keldi azizlar. Bo'lmasam ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekslar oldiga 200 bosh qo'zi-qo'chqonlarimizdan yangi partiyalari yetib keldi azizlar. Agarda bu qo'zlarimizga qiziqqanlar bo'lsa, pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqib, mana shu qo'zlarimizni o'z egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Albatta, like'larni tirsillatib bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman azizlar. Xudo xolasa qo'ying bormi desa, bor deydigan variantlardan olib kelishdan aslo to'xtamaymiz azizlar. Tirsillatamiz mana janoblar. Har bir xonadonda mana shunday qo'zlardan eng kamida mintadan boqishli nasib qismini qolamiz. Agarda havas qilganlar bo'lsa, Aslbek havas qildim, inshaalloh mana ham xonadonimda mana shunday qo'zlardan bo'lsin deb kommentariyni bir portlatib yuboringlar, hurmatli obunachilar. Xo'p, hurmatli obunachilar, biz hozir ko'chaga ham olib chiqib oldik, sababi u yer torli hisobiga qo'zlarimiz hali aynalib sizlarga ko'rinmayapti, shuning uchun tashqarida video qilishga qaror qildik. Bu qo'zilarimiz endi yeb ichishlariga keladigan bo'lsak, yeb ichishlariga bir hafta garantiyalari bor. Xudo xolasa bemalol bir hafta yemasa, ichmasa, bir ayb nuqsoni bo'lsa, sinab ko'rishlari mumkin. Qo'zilarni haqiqiy velikanlar. Mana shu qo'zini biz o'sha nima? Mana shu qo'zini bitta o'sha ko'rsating mana shu. Ikkovi yonma-yon yomonlar ekan mana. Mana. Mana sariqdi o'sha, mana sariqdi. Mana hurmatli obunachilar, nima deyapti qo'zilar? Shapaloqlar ursin mana shu qo'zilarimizga mana. 4 oylik, 5 oylik qo'zishqi bozlariga mana. Janavorlar. Laklardan ham emas, padalisa qilib chorvadorlarga yuborib qo'yishni unutmanglar. Mana naslga boqaman deganlarga haqiqiy raketa dunmalaridan simjun variantlari, hurmatli obunachilar. Tirsillatib yuborasizlar mana shu qo'zlarimizni mana. Haqiqiy mana o'shanda ushlab turing mana, hurmatli obunachilar, ko'pchilik qanday ajratadi hisori qo'y bilan jaydari qo'ydi deydi mana. Bunday olib qarasangiz mana tomonda уже tulashni boshladi. Haqiqiy simjun qo'y mana shunday bo'ladi mana. Buni ham alohida bo'ladi mana bular. Haqiqiy nasl bo'lib qo'zlar mana shu qo'zlar bo'ladi. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekslarda mana shu qo'zlarimiz turibdi. Soni 200 bosh. Bundan tashqari 6 oylikka to'lgan qo'zlarimiz ham bor. Ya'ni qurbonlikqa qadar boqib tayyorlayman deganlarga u qo'ylarimizni ham tavsiya beramiz. Xudo xolasa kelaverasizlar. Bu qo'zlarimiz xudo xolasa sizning xonadoningizga borsa kamida qo'rani minta qilaman degan qo'ylar mana shu qo'ylar bilan. Mana arashan variantlaridan. Shapaloqlar bo'lsin mana shu qo'zlarimiz. Ajratib beraveramiz sarolar. Hurmatli obunachilar, albatta kommentariyda fikrlaringizni qoldiringlar. Biz sizlarga eng sifatli va eng chiroyli qo'ylarni ko'rsatishdan aslo to'xtamaymiz. Bu suyagini qaranglar, bu janavor nima ilaylari baqivot qo'zlar. Mana go'shga boqaman deganlarga mana shu qo'zlarimizni tavsiya beraman. Mana eng maydalari mana shundagi. Eng maydalari mana. Mana eng maydalari mana shular. Bo'ylari ham mana shu 65 dam baland. Balatroq 65 plus ham bo'ladi. Eng maydasi. Oldi 70 pluslari ham bor, hurmatli obunachilar. Hamma go'shga boqiladi, go'shtorlar qani? Yo'qligini aytib. Mana janoblar. Haqiqiy go'shga boqaman deganlar. 70% ga go'sh beradigan qo'zlar mana shular qo'ylar bular. Hurmatli obunachilar, 180 kilo, 200 kilo yoda bo'lganidan boqaman deganlarga mana shu qo'zlarimizni tavsiya beraman. Sababi qo'ying bormasa bor deydigan nasldagi qo'ylarni mana sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Mana sarig'lar. 20 tadan shunday sarig'i bo'lib chiqdi. 20 bosh mana shunday sarig'. Bir joyda olaman deganlarga kelishlar. Endi hurmatli obunachilar, bularni ming gapirib, ming maqtagandan
en asosiyiz narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga quyuq quyuq suyuqi ariq yusimizni optimga baho aytamiz. Bir joyda bo'lsa, u qo'zlarni ko'rinmaydi, qo'ydi ichida. Mana janoblar. Qo'y ko'pligidan bir-birining go'zallari ko'rinmaydi. Chiqib kelaveradi. O'zi hammasi qo'ylar haqiqatan udar qo'ylar ekan, albatta bilasiz mana. Janoblar. Sekin o'tirsin chiqani. Mana. Hurmatli obunachilar, mana o'zlaring ko'rib baho beringlar. Endi bularni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga qo'yib suyuqi, ariq yusimizni optimga baho qo'yamiz, ya'ni qo'yib suyuqqa 2 million 200 ming so'mdan baho qo'yilyapti. Agarda tanlab olinadigan bo'lsa, holatga qarab turib kelishtirib beriladi. O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bor. Urug'ni so'ragan. Rakitni zo'mba. Hurmatli obunachilar, hozir bu yerda 150 ta bitta hozir. Ko'proq. 150 tadan ko'proq, shu 160 ta atrofida. Agarda teng yarimini shuni bo'lishga olaman deganga ham o'sha narxda ketaveradi. Agarda tanlab olinadigan bo'lsa, chicha-picha plus minus bo'ladi, hurmatli obunachilar. Kichigini kichiroq narxda, kattasini kattaroq narxda, imkon qadar Aslbek o'z kanali obunachilariga chiroyli narxlarda qilib beriladi, xudo xolasa. Mana janavorlar. Asosiysi butun O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bor. Ukaxon, siz jicha qochib turingda, videoga juda xalaqit beryapsiz-da. Shuning uchun, hurmatli obunachilar, inobatga olib qo'yinglar, qo'y bilan qo'yni farqi bor. Hozirgi bozorga chiqsangiz 1 millionga ham qo'zi bor, lekin nomi qo'zi. Lekin 10 ming dollarga sotilayotgan qo'zlar ham bor. Shunga qarab turib o'zlarining holatini chiqarib olaverasizlar. 180 kg, 200 kg zo'ridan boqaman deganlarga mana shu qo'zlarimizni tavsiya beramiz do'stlar. Agarda qiziqqanlar bo'lsa, pastda nomerlar qoladi. 33lik kodi bilan 733-43-43 raqamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Agarda siz musofirdan bo'lsangiz, musofirdanman ukaxon, chiroyli qilib bering bizga, bir boqaylik bir o'g'illarga, qizlarga olib beraman, borganda bir aqiqalar qilaman degan kelganlarimizga xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib beriladi, imkon qadar. Kelaverasizlar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldida hurmatli obunachilar. Baqa bir yurursin-da aka. Mana janavorlar, hurmatli obunachilar. Guzallarni bitib qo'ygan aka. Nasl degan mana simjur. Simjur mana. Hurmatli obunachilar, barchangizni Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldida kutib qolamiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek o'z kanali admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlarning chorvasiga doimo baraka tilaymiz azizlar. Omon bo'ling azizlar. Bizni kuzatib boringlar. 2000 ta 2000 ta olib keladigan joy bo'ladi mana shu ferma, xudo xolasa. Faqatgina Aslbek o'z kanali obunachilari kelib, bir dona olasizmi, 2 dona olasizmi, 10 dona olasizmi? Kelaverasizlar hurmatli obunachilar. Dastavkalardan butun O'zbekiston bo'yicha qafaya, mafaya, asbal bo'lsa bo'ldi, yetkazib beriladi hurmatli obunachilar. Mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.